E'tibor markazingizni Sergeli tumani China House turar joy majmuasiga qaratamiz. Mashina bozori orqasida 10 qavatli mana shunaqa yangi novostroykamizda qurilgan. Bu yerda 146 kvadrat metrli xonadon sotilyapti, dupleks. Hozir buni sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Tashqari tarafini ko'rib turganingizdek, bolalar o'ynash uchun maydonchalari ajoyib qilib kattagina keng qilib qo'yilgan. Bemalol bu yerda avtomobil qo'yish uchun parkingni ham ko'rishimiz mumkin. Ana endi do'stlar, binoni ichiga kiramiz, xonadonning sharoitlarini ko'ramiz. Ketdik. Kelinglar do'stlar, birinchi xonadonimiz 76 kvadrat metr, 9-chi qavatda joylashgan. Bu bitta ochiq katta studiya hol bilan oshxonasi bo'ladi, balkoni ham bor va bu yerda bitta umumiy hojatxonasi, bu yerda ko'rishimiz mumkin yotoqxona. Do'stlar, buni nimaga dupleks deyapman? 10-chi qavatda 3ta xonasi bor, 70 kvadrat 10-chi qavati, bu 76 kvadrat. Mana bu yo tarafidan bitta zina qoriladi, bemalol chiqib kiriladi. Tepada yotoqxonalar bo'ladi, bu yo tarafda bo'lsa mehmonlar kutiladigan hol bo'ladi. Joy egalarining raqamini video ostida qoldiramiz. Umumiy hisobda 146 kvadrat metrli mana shunaqa xonadonimizni birgalikda sotiladi. Alohida sotilmaydi. Telefon qo'yrasizlar.